Rossiyada osonlashtirilgan tartibda grajdanlik olish imkonini beruvchi qonun 8 aprelda kuchga kirdi. Osonlashtirilgan sxema asosida pasport berish Rossiyaga ko'chib o'tishga tayyor bo'lgan vatandoshlar dasturi asosida amalga oshiriladi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Umidbek. Rossiya prezidenti qabul etilgan o'zgartishlarga muvofiq Rossiya grajdanligini murakkab ijtimoiy va iqtisodiy vaziyatda bo'lgan hamda qurolli harakatlar olib borilayotgan va rejimlar o'zgarishi sodir bo'lgan mamlakatlar fuqarolariga berishi mumkin. Bundan tashqari Rossiya pasporti xorijda doimiy yashab kelayotgan rus tilida so'zlashuvchi aholiga ham xuddi shu sxema asosida berilishi mumkin. Federal hujjatda Rossiya Federatsiyasi hududiga ixtiyoriy ravishda ko'chib o'tishga hozir bo'lgan va xorijda yashayotgan dastur ishtirokchilarga, ularning oila a'zolariga vatandoshlik maqomini berish hujjatlarini osonlashtirilgan tartibda ko'rib chiqilishi qayd etilgan. Jumladan ular grajdanlikka nafaqat dastur asosida ko'chib o'tgan mintaqada, balki Rossiyaning istalgan joyida grajdanlikka hujjat topshirishi mumkin. Yangi qonunga ko'ra grajdanlikka da'vogarlardan Rossiya hududida vaqtinchalik yashash maqomiga, ya'ni vid na jitelstvaga ega bo'lish yoki mamlakat hududida 5 yil davomida yashash majburiyati talab qilinmaydi. Bunday vaziyatlarda hujjatlarni ko'rib chiqish 6 oylik muhlatni tashkil qiladi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo mamlakatlar Belarus, Qozog'iston va Qirg'iziston grajdanlari hujjatlari 3 oyda ko'rib chiqilishi lozimligi aytildi. Muhim o'zgartishlar qatorida Rossiya grajdanligiga topshirgan va rad javobini olgan shaxs 1 yil o'tib qayta grajdanlikka ariza topshirishi mumkinligi bor. Migrant.ru portali asoschisi moskvalik yurist Svetlana Salamova ozodlik bilan suhbatda yangi o'zgartishlarni Rossiyaning demografik vaziyatni yaxshilashga qaratilgan amal o'laroq baholadi. Вот новый закон, он отменил вот это требование, что только в своей стране можно подавать. Yangi qonun ko'chirish siyosatiga faqat o'z mamlakatida ariza topshirish kerak degan tartibni bekor qildi. Endi Yevrosiyo ittifoqiga a'zo davlatlar vatandoshlari Rossiya ichkarisidan turib ham ariza topshirishga va qisqa muddat ichida javob olishga haqli. Bu yaxshi maskirovkalangan katta siyosiy o'yinga o'xshayapti. Urush olib borayotgan mamlakatlar grajdanlarga prezident Putin o'z ixtiyoriga ko'ra cheksiz miqdorda pasport berish huquqiga ega bo'ldi. Har holda endi o'zini rusiy zabon va rus madaniyati vakili deb hisoblovchi xohlagan odam, jumladan o'zbekistonliklar, grajdanlikni osonlashtirilgan tartibda olish huquqiga ega bo'ldi dedi yurist Svetlana Salamova. Ammo hatto bu dasturda ishtirok etayotgan o'zbekistonliklar hujjatlariga javob qirg'iz, qozoq yoki belaruslar kabi 3 oyda emas, 6 oyda berilishi ko'zda tutilgan. Kreml Rossiyada 5-10 million odamga grajdanlik berish rejalari to'g'risida e'lon qilgandi. Prezident Vladimir Putin o'z chiqishlaridan birida Rossiyaga yangi vatandoshlarni yetkazib beruvchi mamlakatlar sifatida rus aholisi ko'p bo'lgan Ukraina, Qozog'iston, O'zbekiston, Moldova va boshqa sobiq ittifoq mamlakatlari ko'rilayotgani to'g'risida bayonot bergandi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva.